O'lmasbek Samarqandiy she'ri. Samarqandlik yosh shoir ukajonimiz. Jannatlarga borar ekan qizlik ota. Kim qiz o'stirgan yo'li chaman izlik ota. El ichinda oydan yorug' yuzlik ota. Alloh bergan mukofotsan menga qizim. Jannatlarga borar ekan qizlik ota. U dunyoda sochib kunu tun ohlarin, ko'z yoshlarga yuvib oppoq yonoqlarin, yig'lab so'rar otasining gunohlarin. Jannatlarga borar ekan qizlik ota. Yuzlaringda gulning isi bir xushtamsan, ko'ngilginam obodligi sarishtamsan, sen meni deb yerga tushgan farishtamsan. Jannatlarga borar ekan qizlik ota. Kulbasida beshti bo'y isi borlar, ortida bir chaman gullik izi borlar. Allohga ming hamdlar o'qing qizi borlar. Jannatlarga borar ekan qizlik ota. Senga baxtlar sog'inmoqlik menga farzdir, o'zga uyga kuzatmoqlik menga qarzdir. O'lgunimcha peshonangdan o'psam arzir. Jannatlarga borar ekan qizlik ota. Yagonamsan umrimdan gulshona qizim, haqdan tilab olgan to'rt dona qizim. Davlatimsan, boyligimsan ona qizim. Jannatlarga borar ekan qizlik ota. O'lmasbek Samarqandiy she'ri. She'rni Rashid Rizoqulov o'qidi. E'tiborlar uchun rahmat.